Assalomu alaykum, hurmatli kuning aba blog a'zolari. Mana Lafettiga Malibu 2ni lukini qo'yamiz, mini panoramani. Xo'p, qo'yilayotgan ishlarni ko'rsataman. Ko'pchilik bizga suv o'tmaydimi degan savollar bilan murojaat qilishyapti. Xo'p, shuni ko'rsatib o'taman sizlarga. Qayerdan suv ketadi, suvlar o'tadimi? Qayerdan kirib, qayerdan chiqib ketishini. Xo'p, qora o'tinglar. Xo'p. To'ldir qo'y. Mana shu arulari bor. Orqali arig'i. Shlankalar bo'ladi, zavodskoy. Hop, biz shlanka tortganmiz. Shunda suv kirib, teshik orqali pastga tushib ketadi. Oldida ham xuddi shunaqa. Qurimotgan bo'lsa, mana hozir ham shlanka turibdi. Pastga tushib ketadi. Oldidan suv quy. Sherzod. Suvni otga. Razvetr. Razvetr suv quy oldidan. Ber. Mana suvlar ketyapti sekin. Yerga tushib ketdi suv. Xo'p, menimcha suv o'tmaydimi degan savolga to'liq javob berdim shekil. Mana shu ponni arig'i bo'ladi. Mana shu arig'dan suv sirg'ib pannolar orqali tushib ketadi. Hammaga rahmat, bizni kuzatishda davom etinglar. Assalomu alaykum, hurmatli podpiskalarimiz. Hop, jendrani chunki yopib qoluvdik. Mana bagaj birinchi sloyga yugraplas yopishtir bo'lingan. Xohlasa ikkinchi sloyga qolgan. Hop, salon qismiga keladigan bo'lsak, apshib kelay. Bobir ishlayotgan ekan. Hamma ma'lumotlarni shu Bobirdan hozir bilib olamiz. Bobir, shukr bor. Assalomu alaykum hammaga. Hozir shu zarasiz jarayonni to'xtatamiz sizlarga. Xo'p, motorni asset bilan salonni ajratib turgan panelga vibroplast o'rnatamiz. Bu ishda nimaga? Motor ovozi salonga shunga eshitilmasligi uchun. Xo'p, birinchi sloy vibroplast o'rnatildi. Ikkinchi sloy ko'pchilik sloy, sloy derazalarni degan savollar bilan murojaat qilishadi. Motorni assetga birinchi sloyni o'rnatamiz, ikkinchi sloy ishlasi o'rnatilib bo'lmaydi. Chunki o'zini lavatskoyga ko'rsatishmay qoladi. Pastga ko'rsatyapman. Sherzod. Nolni ko'rsatish mumkin. Faqatda. Ana qayoq shundan ishlar yo'q, mana sifati o'zini ko'rsatishlar, judayam akkuratni. Mana to'g'ri eshitilmaydi, mana bo'ldi. Mana 100 tali. Chunki hech qat ochil joy qolmagan, ochishi peshinda yopib tashlangan. Bukkasini qo'ydim. O'zingiz ko'rasizlar, juda ham pratik turadi mana zazollari uchun. O'zini qo'rg'ilari tushgan zazollari bor. Ikkinchi sloyga hech narsa yopishmaydi. Shuni o'zi siqilib, sari yopishganimiz hisobiga. Mana o'zingiz ko'rib baho berishingiz mumkin. Xo'p,
keyingi balkasini qo'yganimizdan keyin yana bitta chiroyli video qilib sizlarga ma'lumot berib o'tamiz. Hammaga rahmat. Assalomu alaykum Instagram. Mana yangi mashinaga nimalar qo'yilish kerak? Skromni navrot, mana 96 pul turibdi qo'limizda. И американка фара трубты, коросли. И 2300 милли тонировка қилинган, океан тонировка. Мен ташқари ҳолатлари зўр, блесклари ҳам зўр. Оптра фара. Хўп, энди салонга ўтсак. Мана апшкаларни коросли. И кожани чехолла, автопилот российский. Мана барларига ҳам эътибор бериб қаранглар. Барларни ҳам чиройли қилиб тикиб қўйдик. Мана апшкалари. И мана салон ички ҳолати, тонировканинг кўриниши, океан тонировка, 85% сонсиз айшниси бор. И мана 7D полик, кўрасизлар. И орқаларидан олиб берамиз. Мана. Улас зўр чиқди машина, худо ҳолиса avtovitsin.uz га мурожаат қиласизлар, ҳаммасини чиройли қилиб, аккуратни қилиб берамиз. Тонировка ҳам жуда ҳам зўр. Сау болинглар.